Bochkalarimiz kelib qolgan, bochkalarimiz 550 mingdan 700 minggacha. Чёткий lari bor. Birontasida 550 mingga ham oladigan bo'lsanglar, unda ham bironta joyda suv oqmaydi. Tepasida qopqoqlari bor, tepasida teshik-peshik joylari yo'q. Hammasi защитник lari bilan, mana bu yerda suv chiqadigan joylari bilan, plombalari bilan turibdi, qarang, plombalari bilan. 550 mingdan 700 minggacha Nurafshonda доставка qilib beramiz, kelishamiz. Juda ko'p narsalar bor. Mana bunaqa keyin tegirmonmi, bir narsasi bor, anaqasi yo'q. Nima? Motori yo'q. Buni ham kelishamiz, telefon qilaveringlar. Uchta anaqa bor. Mana bu taxtalarga e'tibor beringlar, bu tapchani taxtasi. Darvozalarimiz bor. To'rt xil darvoza. Ikkita darvozamiz bor. Kiloga 7 ming, 7,5 mingdan berib yuboramiz. Qolganlari yaxshiroq darvozalar, bular 2 million, 1,5 million darvozalarimiz bor. Har xil darvozalar. Mana tapchanlarimiz turibdi. Tapchanlarni ham ko'raverasizlar. Akfalar bor, eshik romlar bor, 6 metrli fermalarimiz bor, 750 mingdan donasi. 100 mingdan karavotlarimiz bor. 30 mingdan lombas taxta, mana bu поддон dan chiqqan kvadrati. Juda ko'p narsalar bor, kelaverasizlar. E'tibor beringlar, arzon-arzon qilib beraveramiz ko'p narsalar. Так, mana bu shkaflarimizni ham beraveramiz. 200 ming, 100 mingga beraveramiz. Yaxshi turibman, mana bu pastidagi полка si mana tepaga turadi, antresoli. Oynasi, pastda mana tortmalari, oyoq kiyim qo'yadigan joylari, bu yerda yana tortmalari, oynasini bu yerga sursangiz полка li joylari. Yoqyapti mana bu stolimiz mana 250 ming. Singan pingan joyi yo'q hammasini. Shunday o'tkazib yuborasizlar. Temir olamiz, баклажка olamiz, qog'oz olamiz, olmaydigan narsamiz yo'q. Akamni ham sotib olaveramiz. Mana bunaqa narsalar ham yasab beraveramiz. Nima kerak sizlarga? Nima kerak bor? Dars qiladigan stolimiz 300 ming, mana kimdir aytuvdi, yaxshilab обзор qilib bering degdi, mana. Ko'ring, mana yerda mana narsalari bor, qo'l qo'yadi, narsalarni qo'yadigan. Naryoqda tortmalari bor. Bundan ortiq обзор qilib bera olmayman endi, xafa bo'lmaysiz. Mana shkafimiz, ochilish yopilishlari zo'r. Defekt yo'q, 1 millionga 200 mingga ham shkaflarimiz bor. Кухня miz 1 million, mana bunimizni 350 mingga beramiz o'tiradigan, buni ham tortmasi bor hammasini. Mana buni egasi olib keting, iltimos. Mana bu karavotimizni 500 mingga berib yuboramiz, полтора karavot matrasi bilan. Eshik 150 ming, bundan yana ikkita uchta bor. Xo'p. Yangi mana uchtasi yangi, 1 2 3 yangi. Salafanlar bilan turibdi, o'zim ochganman mana busini. Bular yangi deb olib kelib berdi. Haqiqatdan ham yangi mana bironta joyda kir-chiri yo'q. Bunimiz 450 ming. Narsalar ko'p, kelaverasizlar.